chiroyli, o'ziga ishongan. Albatta, do'mboq ayollar. Har doim savol berasizlar. Halimpa, azgina ozib qopsiz. Nima qilasiz? To'g'rimi, zalga chiqmayman, fitness qilmayman, lekin menga maslahat beradigan yaxshi dietolog bilan ishlayman. Uyda bor ro'zg'ordan min nimalar tayyorlab yeb, o'z-o'zini qomatingizni azgina 5-10 kilo qisqartirish uchun men harakat qilib, sizlarga O'zbekistondagi eng zo'r dietolog Sobira Tursunbayevani tavsiya qilmoqchiman. Sizga men bozorga qilib keling, men bunaqa narsa pishiring, kuydiring deb tavsiya bermaydi. Aksincha, uyingizdagi bor mahsulotdan eng zo'r maslahat beradigan dietolog to'g'risida gaplashmoqchiman sizlar bilan. Hozirgi kunda juda ham onlayn rivojlanib ketdi, ozdiradigan dorilar, ximikatlar. O'rtoqlar qaysi birida ta'sir qiladi, ta'sir qilmaydi, lekin unga 100% garantiya yo'q. To'xtatgandan keyin semirib ketasiz. Dietolog Tursunboyeva ximikatsiz ozish, dorilarsiz ozish haqida juda ham katta maslahat beradi. Dietolog Tursunboyeva O'zbekistonda hamma dietologiya sohasida o'qib chiqqanlar, hozirgi kunda Moskvada именно shu yo'nalish bo'yicha tahsil olganlar, ya'ni malakalarini oshiradilar. Qozog'istonda, O'zbekistonda juda ham katta faoliyat yuritadi. Yuritadi. Ayniqsa butun dunyo bo'yicha 10 mingdan oshiq podpischilari bor. Telegram kanallarida kuzatib turishadi va maslahat olib turishadi. Lekin o'zlarining etishlari bo'yicha o'zlari ham 130 kilodan oshiq vaznga ega bo'lganlar. O'zlari shu sog'lom tarzda ozib, hozir ancha vest tashiganlar uchun ana tabib emas, boshdan o'tgan tabib yo'nalishida sizlarga o'zlarini boshlardan o'tganlar uchun tavsiya qilib. Hozir juda ham ko'p ayollarda bepushtlik to'la bo'lgani uchun farzand kechiroq bo'lishi, qiynalishi bo'ldi. Bizda ham shunaqa bo'lgan, o'zi men homilador bo'lishim juda ham qiyin bo'lgan. Shu jarayonda doktorga murojaat qilganmiz, tabiiy yo'l bilan harakat qilganmiz, lekin baribir inson o'zini azgina qadriga yetib, to'g'ri ovqatlanib, organizm joyiga tushirib olsa, nur ustiga aloqaroq, ayniqsa saxrni diabet, xavfli diabet deb aytamiz. Shuni ham dorilarsiz to'g'ri ovqatlanish orqali, organizmga to'liq vitaminni yetkazib berish orqali me'yorida to'g'rilab berish ham dietolog Tursunboyeva orqali xudo xolasi hal qilishi mumkin. Albatta, sunnat asosida bu narsani